tumanchalaridan 6 ga o'xshatib qo'yibsiz buni. Qardorlar, 12 so'raganlarga Andijon mashina bozoridan qardorlarim. Mana 12 ni ko'ring. Borib, ko'chada ko'payib ketdimi, ha? Kraskalari toza, 8 ming yurgan. I bu mexanika varianti, shunisini ham. Mana yoz faslining jazirama chillasi ham kirib keldi. Ushbu basenlarimizni xarid qilish orqali siz oila a'zolaringizni yozning issig'idan himoyalaysiz. Bolalar hamda kattalar uchun barcha turdagi razmenlari ham bor. Andijon viloyatiga ushbu basenimizni o'rnatdik. Bu basenimizning razmeri, diametri 3 u 5 ga, bo'yi 76 sm bo'lgan dumaloqqina stoykali basenimiz bo'ladi. Ushbu basenlarimizni O'zbekistonning barcha hududi bo'ylab yetkazib beramiz. Quyidagi nomerlarga Telegram, WhatsApp orqali bog'lanishingiz kifoya. Sof-savdo internet magazini 10 yillik tajribasidan o'tgan mahsulotlarni sizga tavsiya qiladi. Gijjalarni yo'qotuvchi, katta qorni borlar uchun maxsus ozdiruvchi massajyor apparatlar, osteoxondroz, poliartrit, artrit hamda bo'g'im og'riqlari uchun dorilar. 26 yoshgacha bo'lgan yoshlar uchun bo'y o'stiruvchi dorilar, yurak, jigar, prostata, oshqozon, qabziyat va barcha turdagi sport ozuqalari, protein, kreatin, gainer hamda aminokislota. Yuqorida keltirilgan kasalliklarga bizda 100% tabiiy va sifatli mahsulotlar mavjud. Moskva hamda Sankt-Peterburg shaharlariga metrogacha 1 soatda yetkazamiz. O'zbekiston ichida 1 kunda yetkazib berish xizmati ham mavjud. Hisobga olib qo'yasizlar. Bay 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 bay. Mana 8096 km zavodskiy monitor, mexanika, abagrev sidina oldi, bezparametrli zaryadka, cruise control, multisistema, hamma yo'g'i bor. Mana poli bo'lmagan, 3D'lar tashlangan, rul sidina, polni ligirovka bo'ladi mashinada. Xo'p, ko'pchilik propan qo'yapti. 60 tali propan bilan 800 km yuradi deyapti. Mana misol uchun 12 mingni yurganlar bo'lsa, kommentariyada qoldiring, sizniki qanaqa, qanaqa yuryapti. Mana ortidan ko'rinishi. Endi narx qiziq. Aka qancha so'rayapsiz buni? 12 yarim. Agalar 12500 dollar kam bor, 3-chi paysa, xo'p 8 ming yurgan. Faqat naqd pulmi yo variant barter bank? Ha, variant ham ko'rsatasiz. Variant ham beraverasiz. Ha, bankga bermaymiz. Bankga bermaysiz, barterchi. Barter ham bor. Telefon nomer 90258-2203 raqamlariga aloqalashib ko'rasizlar. Aka rahmat. Ya benzinda bu, ha? Bu benzinda. Bu benzinda mana. Akala menga kobaltni bosh qora rangi yaxshi degan akalarimizga mana. Ikki endi bular ko'proq 23 chiqdi-yu, 24lari hali kam bozorda. 23ga 24 bo'lishi mumkin. Xo'p, avtomobilimiz ash qora diska baloni, a? Laboylar spiralni qizidigan variant, lekin mexanika. Xo'p, bunga akalar ko'pchilik Namanganda uje metan gazdan qo'yishib yurganlar bor. Xo'p, hattoki videosini ham ko'rsatganman. Bu ham paysasi 3. Abagrev, bezparametrli zaryadka, xo'p, cruise control, multisistema, sidina rulla, polni ligirovka bo'ladi avtomobilda. Xo'p, probegi 13700 yuribdi. Mana, to'qini ko'rdingiz, mana endi qorasini. Mexanikani qorasi. Xo'p, narx qiziq. Mana. Aka, narxini qancha so'rayapsiz buni? 12700 kamiti beraman. 12700 dollar kam bor. Faqat naqdmi yo variant barter bank? Bank ham bo'laveradi, naqd ham bo'laveradi, kelishib bo'ladi. Yo'q, gapi olaman degan odam bo'lsin, telefon qilsin. U aloqa. Telefon nomeringiz? 88. 88li. 964. 77-37 raqamlariga aloqalashib qiling, qolganini o'zidan kelishaverasizlar, akalar. Naqd pul, barter, bank imkoniyatlari. Barter deb mashinalarga bor. Deb bo'lsa kelishaveramiz, gap yo'q. Qardorlar, Andijon mashina bozoridan 12 Tracker so'raganlarga, akalar ko'ryapsizlarmi? Xohlasa yarim puli borga, kerak bo'lsa yetmaganini, nasiya savdo ham qilib beraveraman, deyap. 2023 5000 yurgan LTZ variantidan. Mana akalar ko'rishlaringiz mumkin. Bay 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 bay, gap yo'q. 4 zavodskiy diska baloni, xo'p, va avtomobilni salonlarni bitta ko'rib qo'ying. Buni qarang. Aytilgandek 5000 probeg. Aka, yoqilg'i benzin ha bunda? Benzinda. Bay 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 bay, avtomat korobka, i poli bo'lmagan, 3D tashlangan. Aka, narxi qancha buni? Narxi? Narxi 17200 beraman. 17200 dollar kam bor, 23 5000 yurgan. Hop, LTZ variantidan faqat naqdmi bu yo variant barter bank? Bir yarim puli bo'lsa? 5000 puli bo'lsa 5000 olgan narsa qilib beraman. Ha, 5000 olgan deb kelishaveramiz. Barter ham bormi? Bor. Mana debo mashinasi bo'lsa shunda berib turib, Gentra bo'lsa Tracker. Unda Nexus ham Tracker qilib ketaveramiz. Bo'ldi. Nomerlar o'sha. Xo'p, buchi bu nechchi bu? Bu 23. 17000 yurgan propani bor, 4000 shoq baloni bor, Premier Plus 23 ta Premier Plus. Aha, narxchi? Narxi 19800.
$19,800 kami bor. Premier paysakilar tayyor propani. Makoyda poworotni archa yumshoq baloni bu abagreflariga dur boradan ekan akalar mana. Xo'p, 16934 km yurgan abagref sidina беспроводной зарядка и стена полный кожаный булаки круиз контроль мультисистемаларга вообще гап сөз жок. Хоп, бунун нархыны 19500 дедими? Мана акалар, көрөлөрчү ортодон көрүнүш. Ак, кара, тевасында люкү жогу, люкү бары, хамасыдан бар. Мана бу акалар машина кылмаган окуя чыксаларын, мана. Qolgan batafsil ma'lumot o'zingizda olasizlar. Lekin akalar bitta narsa, omadli xaritani deb qo'yinglar. Rost aloqaga chiqqanlaringdan keyin aka internetda shu YouTube da ko'rdim deb qo'ysalaring ham bo'ldi. Ja omadli demasalaring ham. Nimayaki, bu yerda keltir yana syomka qilish men uchun qulayroq bo'ladi. Hop. O'sha akadan bitta narsani bilishim kerak edi. Aka bu trekerlarni arzonrog'i bormi sal edi bizda kraskasi bormi yo'qmi? Bunaqasi yo'q, bizda aslan o yangi mashinalar bo'ladi. Aha. Ikraskasi hozirroq bo'ladi asosan. I yaxshi 5-4 ming puli bo'lsa, qolganini 5-6 oyga, yarim yilga dur variantga berish imkoniyatlari bor. Ikkalasi 9 mingdan yurgan, premier ikkalasi. Chista toza. Ular narx qancha? Bularni $19,200dan o'tib beradi. O'tib beriladi. 9 mingdan yurgan. 9 ming probel. U benzindami yo propani bormi? Benzinda. Benzinda. Aysa raqamlar, bitta raqam. Bitta raqam. Nariga birinchidagi premier plus, uni 20,500dan o'tib beraman. Uni propanlari bor, to'liq chista 24 premier plus. Premier plus gap. Uni 21 mingdan o'tib berasiz. 20,5 mingdan. Ha, 20,5 mingdan. 23 lekin ha u yana 24. Ha, 24 mi? Bu asli ko'rib ko'raymi? Bo'ldi gap. Akalar mana. Mana eng oxirida 401 da aytdi. Hozir danni momentda mana uni aytyapti. Xo'p, bu premier plus paysasi. U premier plus paysani abagrev sidinasini orqalariniki ham bor. Shunisini hisobiga premier plus bo'lib chiqqan i orqa oynalari o'sha paytdan kuydirilishni chiqishni boshlagan bular. Mana akalar. I buni tayyor propani ham bor ekan yana. Bay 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 19 ming yurgan. Yashang. Bizga nasib qilsin. 12 ga qaraganda trekker yaxshi, lekin nima desam ekan, lekin ikkovini ham motorini bitta deydi biraglar. Mana akalar. Ko'rasizlar, bemalol. 1 2 3 4 5 ta trekker bor ekan. Aka YouTube da omadli xarid ekan. Mana mana shu raqamlarga aloqaga chiqib, qolgan batafsil ma'lumot o'zidan olasizlar. Yo'q degan joylaring bo'lsa va kesalaring Monza, Malibu'lari, i bu tomonda nima desam ekan, Onix lar ham bor. 6-chi paysa, 5-chi paysa, 4 mana akalar, buni to'g'ri mana. To'rliki yo'g'i. Xo'p, mana uchlari. Mana shu 3 ekan. Bu 4 ekan mana. Aka, bu 4 ning narxi qancha? 13,500. Bu 5. Buni narxi qancha? Buni $14,800 deb beraman. Akalar, 5-chi paysa $14,800 kam bor, 10 ming yurgan. Xo'p, bu 6. 6, $15,200. $15,200 kam bor. 17 ming yurgan kraskalari toza. Unisi ham bir xilmi? 5 ming yurgan, 23-24, $15,500. $15,500. Akalar, Monzami, Malibu'mi yoki Trekker 10X kerak bo'lsa, Monza ham 6 xilmi, 7 xili bor. Oho, 1.5, 1.3lar bor. 1.3 10 ming yurgan, 1.5 10 ming yurgan, 1.5 10 ming yurgan, 15 mingdan yurgan, 1.5. Narxchi aka bularni. Xo'p, 1.3 taki tak. 19.5 mingdan o'tib beraman. 10 ming yurgan, to'g'ri tanrovkalari bor. Narigisi 1.5 talik. Xo'p, u ham 10 ming yurgan, to'g'ri yashigi shunki bo'lgan propani bor, italyansk. Aha. 18.5 mingdan o'tib beraman. Musini 18.5 mingdan o'tib berdilar. Xo'p, 10 ming yurgan, 18 mingdan o'tib beraman. Ay gap. Yo'q, akalar mana. Keyingilarini 17.5 mingdan o'tib beraman, 14 mingdan yurgan. Bularda ham mana shu 5-6 ming puli borlar, aloqaga chiqsa kelishamizmi? 6 oyga dur. Ha? Mashina nomeri aka. Nomerlar o'chib qolmaydi. 5 oy uzoq. Akalar, ja 6 oyga chiqmaydi deyapti, lekin 5 oyga chiqadi. Uzog'i 5 oyga dur. Qiziqqanlar aloqaga chiqib, YouTube'dan faqat oldik deb qo'yinglar mana. Ko'ryapsizlar mana shu raqamlar. Monza 10X deysizmi, Malibu deysizmi, Trekker deysizmi, hammasidan bor. Aka rahmat. I sizda 10X bo'lib turib, Trekker olaman desiz ham iloji bor. Malibu bo'lib turib, 10X olaman desiz, uni ham iloji bor. Yo Monzaga qiziqsangiz, tonirovkalari bilan. Omadli xaritadan deysizlardan chiqmasin qarindorlar. Andijon mashina bozoridan 10X so'ragan akalarimizga, xo'p, bemalol jo'natib qo'ysalaring bo'laveradi. I kommentariyada fikringizni qoldiring. Hozir bular yaxshi narxda yaxshi aytyaptimi yo bala? Mana akalar, jindralar meniki uni Next 3lar ham bo'lsa kerak. Endi haqini telefon orqali kelishib gaplashib, lekin bularni joyi navbes tagida. Ularga endi tirikchilik yomon, lekin hisobini olib qo'yasizlar. Mana